Nima bo'ldi? Hamma olib bo'ldi, mani nomim. Xursand bo'lish kerak-ku. Qaysi birini olishni o'ylayapman. Qaysi biri yoqyapti? Manga bu yoqyapti. Ol shuni. Yo'q, men buni olaman. Nega? Chunki bu qimmatroq ekan. Qimmat bo'lganda buni olarding, a? Lekin mana bu yoqyapti. Mashinam rangi bilan bir xil. Miyani ichida nima bor? Bilmayman o'zim. Bo'pti, och, o'zing xohlaganingni och. Mana bu chiroyli-da, mashinamiz salonni rangida, lekin bu qimmatroq, всё. Keyin man sotuvchi bilan gaplashib, mashina qimmat qildirib beraman. O'zi narxi nechta bo'ldimi? Hammaga qimmat sotish. O, rostdan mashina ochmoqchimisan? Bu yaxshi trend, lekin. Да, mashina ol. Aka, bu qimmat-da. Bo'pti, och. iPhone 17 olmayapti, qimmat telefon olyapti. A, rostdan shuni olmoqchimisan? Ha? Yo'q. Bo'pti, och. Qimmatdan olmoqchiman. Bu chiroyli bu. Yoqdimi? Yaxshi qilibsan, mashinasini ol. Qo'rda telefon. Wow. Zo'r. Buyursin, qimmat telefoning. Mana, ochib ko'r endi. Olib berasizmi keyin? Ochsang ikkalasini olasan. Voy! Barcha ikkita telefon ochib yubording. Buni ham olasan. Voy, ne ochyapsiz buni? Jinni, man hazillashuvdim. Olib beraman dedingiz-ku. Tushundimisan? Ikkita telefon nima qilasan? Olib beraman dedingiz, bo'ldi, bilmayman man, короче. Обязательно? Тупой, ikkita telefonga puling bormi? Yo'q.